Rozg'or uchun pul topay deb boshini qashlab. Uzoq yurtga er ketsa, uyin tashlab. Bir oy o'tmay ayshu ishratni boshlab, sadoqatni unutgan ayrim ayollar. Er bechora olib bergan sotga telefon. Ko'ngil xushlab yotadi birovning qo'ynida. Shaytonni xiyonat degan o'ynida. Savqlanib o'ynagan ayrim ayollar. Telefon tonggacha suhbatlar qursa. To'g'ri gapni aytsa, qing'irga bursa. Qaysi erkak yo'q derdi, suzilib tursa. Sharm hayo bo'lmagan ayrim ayollar. Duch kelganga erin yomonlab deb so'zlab. Qiynaldim deb turmushdan yolg'on bo'zlab. Aslida u shafxoniy nafsini ko'zlab. Oxiratni unutgan ayrim ayollar. Eri ishlar olisda terlarga botib, bola chaqam deya hatto sovuqda qotib. Ayol yurar bu yerda tanasan sotib. Diyonatni unutgan ayrim ayollar. Sherim o'qib kimgadir og'ir botsa sal, oldindan uzrin so'ray, tavakkal. So'nggi pushaymon yomon kuch bo'lgan mahal. Allohdan uzr so'rang, ayrim ayollar.